Toshkentda O'zbekiston mudofaasiga ko'maklashuvchi vatanparvar tashkiloti markaziy kengashi tomonidan yoshlar uchun yaratilayotgan yangi imkoniyat va imtiyozlar xususida matbuot anjumani o'tkazildi. 48 nafarni Matbuot anjumani avvalida ommaviy axborot vositalari xodimlariga O'zbekiston Respublikasi mudofaasiga ko'maklashuvchi vatanparvar tashkilotda faoliyatiga oid videorolik namoyish etildi. Shundan so'ng vatanparvar tashkiloti markaziy kengashi raisi tashkilot tomonidan aholi, ayniqsa yoshlarni harbiy vatanparvarlik ruhida tarbiyalash, ularni sportning texnik va amaliy turlariga jalb etish hamda ommaviy texnik kasb mutaxassisliklariga tayyorlash bo'yicha amalga oshirilayotgan ishlar to'g'risida axborot berdi. Bu yıldan başlayıp vatanparvar tashkiloti sport klublarida texnik ve amaliy sport turları bo'yicha shug'ullanib kelayotgan ve muvaffaqiyatga erishgan sportçılarımızın respublika, mustaqil davlatlar hamdo'stligi, Osiyo ve jahon chempionatlarida tashkilot mablag'lari hisobidan ishtirok etishi yo'lga qo'yilmoqda. Bundan tashqari vatanparvar tashkiloti tomonidan viloyat miqyosida o'tkazilayotgan musobaqalarda birinchilikni qo'lga kiritgan yoshlarimiz 30% chegirma bilan yoki respublika darajasida o'tkazilayotgan musobaqalarda g'oliblikni qo'lga kiritgan sportchilarimizni 50% chegirma bilan haydovchilik kasbiga o'qitish tashkil etiladi. 2021 yilda 700 nafardan ortiq harbiy xizmatchilar va ularning oila a'zolari haydovchilikka o'qitildi. 2022 yilning o'tgan davrida bu ko'rsatkich 1548 nafarni tashkil etdi. Ta'kidlanishicha, O'zbekiston Respublikasi mudofaasiga ko'maklashuvchi vatanparvar tashkilotining 2022-2023 yillarda yoshlarga oid davlat siyosatini amalga oshirish bo'yicha chora-tadbirlar dasturi ishlab chiqildi. Matbuot anjumanida ta'kidlanishicha, vatanparvar tashkiloti tizimidagi avtokross, motokross, karting, triatlon, duatlon, yozgi biatlon, pnevmatik quroldan o'q otish, modelizm, radiosport kabi sportning texnik va amaliy turlari bo'yicha tashkil etilgan sport seksiyalari hamda to'garaklarida shug'ullanish bepul hisoblanadi. Musobaqalarimizda bugungi kunda 10 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan yoshlar qatnashishadi. Va bir narsani g'urur bilan aytishimiz mumkinki, mana 2021 yil misolida oladigan bo'lsak, bizni demak sportchilarimiz tomonidan nafaqat respublikada, balki Osiyo chempionati yoki xalqaro chempionatlarda ham o'q otish sport turi bo'yicha, raketa model sport turi bo'yicha, radio sport bo'yicha g'oliblikni qo'lga kiritgan o'nlab sportchilarimiz bor. Ayni paytda 2022 yilning yoz mavsumida ta'tilga chiqqan bolalar va o'smirlar dam olayotgan respublikadagi sog'lomlashtirish oromgohlari, umumiy o'rta ta'lim maktablaridagi kunduzgi oromgohlarda harbiy vatanparvarlik, sport va yo'l harakati xavfsizligi targ'iboti tadbirlari olib borilmoqda.